Xudoga duo qilsang, duoingni ichida payg'ambar alayhisolatu vasallamga salovat aytilmasa, u duoing og'ri bo'lmay, ijobat bo'lmaydi. O'shaning uchun ahli ilmlar kelsangiz, alhamdulillah, assolatu vassalomu ala rasulillah deb turib duo boshlaydi. Yoki duo qilib bo'lgandan keyin Allohumma salli va sallim mubarak alayhi deb yuziga totishadi. Duo ba misoli bir qush kabi bo'lsa, ikki qanot kerakmi uning uchiga? Xuddi o'shanga o'xshab, duoni ham Xudoning huzuriga ko'tarilish uchun unga salovat kerak. Duoingda salovat et. Ulug'lar aytadiki, Allohga duo qilsang va mana shu duoing ijobat bo'lishini xohlasang, birinchi salovat aytgin, duoingni boshida salovat ayt. Keyin duo qil, duoingni so'ngida ham yana salovat ayt. Alloh taolo ana shu duoingni boshidagi va oxiridagi ikki salovatni qabul qilib, o'rtasidagi duoingni qabul qilishik, qabul qilmaslikdan Alloh ulug' deydi. Allohga bir narsa jo'natsangiz, boshini va oxirini qabul qilib turib, o'rtasini qabul qilishlikdan Alloh ulug'. Undan karamli zot. Demak, duoingizni oldini orqasini salovat bilan qo'rg'on qilib qo'yadigan bo'lsangiz, ana shu duoingiz inshaalloh ijobatga yaqin bo'ladi. Duo qilaylik Parvardigor olam. Kelin kuyovga Xudo o'z baxt bersin. Doimo zikrda yuradigan bandalardan qilsin ilohimiz. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga muhabbatlik bandalardan qilsin. Tilimizni doim shunaqangi subhanallohga, alhamdulillahga, Allohu akbarga, la ilaha illallohga, Allohumma salli va sallim va barik alayh degan go'zal zikrlarga tilimizni la havla va la quvvata bor mana. Shunaqangi ulug' xazina bu deganlar rasul. Bular xazinalar bular. Bu kalimalarni hali his qilganimiz yo'q. Bu kalimani qaysi birini aytadigan bo'lsangiz, jannatda o'sha aytgan zamoningiz bir daraxtga keladi yoni ham. Judda ham bular xazinalar. Bu kalimalarni qadrini, savobini hali to'liq bilganimiz yo'q. Xudo ilohim shu kalimalar bilan tilimiz doim namlanib turadigan muhabbatli, ixlosli bandalardan bo'lishimiz Xudo o'z nasib qilsin. Xonadon ahlidan Xudo rozi bo'lsin. Ilohim chiqarayotgan qizlari baxtli, saodatli bo'lib, kuyovimiz bilan qo'sha qarib, shirindan shakar farzandlarga qori qurro olimi bo'amal bo'ladigan zurriyotlarga ilohim ota-ona bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin.